Qonunga xilof ravishda pirotexnika vositalarini saqlab yangi yil bayrami arafasida mo'maygina daromad topish maqsadida sotmoqchi bo'lganlar oramizda uchramoqda. Jumladan joriy yilning 23-dekabr kuni Jizzax viloyati Do'stlik Manas 14 yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan Malibu rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganda ushbu avtomashina yukxonasida pirotexnika vositalarini Navoiy viloyatiga sotish maqsadida olib ketayotgan vaqtda to'xtatildi. Qayerdan joylashgan magazinimiz aka? Toshkent. Toshkent qayerdan? Ammo bilmasdim, protokol amni olaydi.